Hammaga assalomu alaykum. Dunyo bo'ylab birinchilardan ketayotgan Ersaq korporatsiyamizga sizni taklif qilamiz. Siz qaysi tuman, qaysi shahar, qaysi viloyatlardan bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz Ersaq korporatsiyasida onlayn ish jarayonini olib borishingiz mumkin. Siz nega aynan ish boshlashdan avval mahsulot xarid qilishingiz kerak? Chunki bizning mahsulotlarni o'zingizda sinab ko'rib, keyin o'z yaqinlaringizga taklif berishingiz aniq. Siz mahsulotlardan foydalanish davomida mahsulotlar sizga o'zi izoh qoldiradi va siz o'zingizga ishongan holda yaqinlaringizga taklif berasiz. Bizning Ersaq Asr komandamizda do'stona munosabatlar va eng asosiysi halollik mavjud. O'zingiz istagan daromadlarni qadamma-qadam oshirishingiz mumkin bo'ladi. Komandamizda asosan tajribali liderlar tomonidan Telegram tarmog'i orqali har kunlik 1-2 soatlik onlayn dars bo'lib o'tadi. Bu jarayonda sizga mahsulotlar, biznes va marketing plan haqida chuqur o'rgatiladi. Tajribangizni oshirish davomida sizning o'z komandangiz kengayib boradi va olgan bilimlaringizni komandangizga o'rgatib borasiz. Ersaq korporatsiyasi qonuniy va halol, 40 dan ortiq sertifikatga ega. Eng asosiysi, yagona Arabiston sertifikatiga ega bo'lgan halol korporatsiya.